Maktabni bitirsang nimalar bo'ladi? Birinchi navbatda har kuni ko'radigan sinfdoshlaringni yo'qotasan. Aytgancha, men sartaroshga shogird tushdim. Endi kontr kelolmayman. Koreyaga ketaman, o'rtoq, bo'pti, charchama gap. Kechki payt ko'chaga chiqmay qo'yding. O'qishga tayyorlayapman, o'rtoq. Yaxshi tomoni bo'lsa, hech kim ertalab uyg'otmaydi. Mana, ovqat yeginda o'zingga ish top. Lekin uydagilarim mani bekor bo'lmasligimni iltimos qilishdi. Keyin oyim ham сковородка bilan iltimos qildilar. A endi to'yga pul yig'ish kerak edi. Va man biznes boshladim. Nimagadir o'rtog'imni OLXda hech kim olmadi, hech kimga kerak emas ekan. Yetmaganiga bittasi erga tegyapman deb taklifnoma ham ko'tarib keladi. Nima ko'tarib kelding? Erga temanmi? Eh, man bo'lsam o'qishga tayyorlanishni boshlab yubordim. Boshida uyimga yaqin institutga topshirmoqchi bo'ldim. Keyin qizlar ko'p institut qidirdim. Keyin bali past institut qidirdim. Yo, man kelajagimga серьёзно qarashim kerak. Shuning uchun maktabdagi sevgilim Zebo topshirgan institutga topshiraman. Man unga nimaga aynan UBS deb so'rasam, UBSda 48 ta bakalavr, 14 ta magistratura yo'nalishi bor. Jumladan moliya, iqtisodiyot, IT, pedagogika, 300 ta grant o'rni bor. IELTS, TOEFL, SAT va boshqa sertifikati borlar imtihonsiz qabul qilinar ekan, tushunyapsanmi? Shu zo'ru. AQSh va Koreyani nufuzli universitetlari bilan hamkorlik qilishar ekan. Xullas, bittada ikkita diplom olaman, ham UBSniki, ham chet ellik, tushunyapsanmi? Anu Nargizmidi o'tib ketgan hozir? Yotoqxonasi ham bormi? Bor, chet elda malaka oshirib kelish imkoni ham bor. Germaniya, Koreya, Malayziya, Turkiya va boshqalar. Shoshilish kerak, qabul ochilgan. Hozir oyimga aytsam, xursand bo'ladilar-yu. Keyin topshirishimga gov deydilar hozir. Da. O'zi nimaga bu o'qishga topshiryapsan? Chunki UBSda, bilasizmi, qanaqa qulayliklar bor. Bu yoqdachi? Biz abituriyentlar uchun. Xullas, Zebo bor ekan, shunga topshirdim.